assalomu alaykum aziz muxlis bugun prezident shavkat mirziyoyev ayollar va voyaga yetmaganlarni zo'ruvonlikdan himoya qilishni ta'minlashga qaratilgan qonunni imzoladi men ushbu g'alaba bilan faxrlanaman va unda ishtirok etgan barchadan minnatdorman oldinda ushbu moddalar ishlashi va jamiyat o'zgarishi uchun qiyin va uzoq yo'l turibdi men barcha organ fuqarolarini fuqarolik jamiyatlarini faollar va media barcha barchani bu jorarni qo'shilib zo'ravonlikka qarshi kurashning yagona mexanizmiga aylanishga chaqiraman zo'ravonlik jinoyat zo'ravonlik bizning madaniyatimiz emas diqqat tarqating endi turmush o'rtog'iga tan jarohati yetkazganlar 12 ikki yilga ozodlikdan mahrum qilinadi oilaviy zo'ravonlik uchun alohida ma'muriy va jinoiy javobgarlikka belgilandi unga ko'ra agar er xotin turmush o'rtog'ini haqoratlab qadr hurmatini tahqirlasa 6 million so'm jarimaga tortiladi kaltaklab og'ir tan jarohati yetkizsa, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi